Tianshan tog'lari g'arbiy yon bag'irlari o'z bag'rida ulkan tarixni yashirishi barobar edi. Mo'jizakor tabiatini ko'z qilishdan charchamaydi. Uning tarkibiga kiruvchi Ugom, Pskom, Chotqol kabi tog' tizmalari bir-biri bilan uzviy bog'liqlikda ajib go'zallik kasb etadi. Ularning bir tarafi Farg'ona vodiysiga tutash bo'lsa, ikkinchi tomoni Toshkent viloyatining shimoli-sharqini o'rab turadi. Toshkent nomi o'z sayohatlari davomida bu tog'lar bag'irlaridagi ko'plab ziyoratgohlar va sayyohlar e'tiborini tortadigan maskanlar haqida ko'plab hikoya qilgan. Shuning uchun ham bu tog'larni poyoni yo'q mo'jizalarga to'la desak adashmaymiz. Yuzlab hayvon va minglab o'simlik turlariga makon ushbu betakror zamin haqli ravishda O'zbekiston Shvetsariyasi deya nom olgan. Bugun biz an'anamizdan biroz chekingan holda bir yo'la ikki manzilga sayohat qilmoqchimiz. Biri osmonopar cho'qqilar etaklaridagi zilol suvli tiniq ko'llar bo'lsa, ikkinchisi ming yillik tarixga ega bo'lgan mo'jaz ziyoratgohdir. Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida Toshkent nomi ko'rsatuvi o'z sayohatlarini davom ettiradi. Yaqin yarim soat davomida bizni kuzatib boring. Marhamat. Dastlabki manzilimiz Ohangaron tumanining eng chekka hududi. Yovvoyi tabiat bilan ajib uyg'unlik kasb etgan Arashon ko'llari bo'ladi. Bu chuchuk suvli ko'llar o'ziga xos tabiati va shifobaxsh tiniq suvlari bilan necha yillardan beri insonlar e'tiborini tortib kelmoqda. Ko'llar tizimi joylashgan hudud O'zbekistonning boshqa hududlaridan tabiatining o'ziga xosligi bilan alohida ajralib turadi. Ayniqsa G'arbiy Tianshan tog' sistemasiga tegishli bo'lgan Chotqol, Qizilnura hamda Qurama tizmalari tutashgan joyda bu ko'llar tizimining joylashganligi respublikamiz hududidan turli xil sayyohlarni jalb etishda muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Arashansoy havzasidagi eng katta ko'l joylashgan mutlaq balandlik 3340 metrdan ortadi. Endi haqiqatan Toshkent viloyati, nafaqat Toshkent viloyati, qo'shni Namangan viloyati uchun ham juda bir katta ahamiyatga ega bu bir ekologik tarixiy hudud. Endi Arashan so'zi sanskrit so'zidan arasandan olingan, ya'ni ob-hayot degan ma'noni bildiradi. Masalan, o'sha Sibirda, Oltoyda, uzoq sharqda, o'zimiz O'rta Osiyoni bir qancha hududlarida Arashan so'zi ko'p ishlatiladi. Xalqimiz to'rtta ko'lni biladi. Bu Uzun ko'l, Chuqur ko'l, Oyna ko'l va Tulpor ko'l. 5-chi ko'l Yetim ko'l, lekin biz u yerga yetib bora olmaymiz. Bu nihoyatda baland tepalikda, u Qirg'izistonga borib tutashib ketadi. Asosan ziyoratchilar endi o'sha Uzun ko'l, Chuqur ko'l, eng pastda kichkinagina shu Oyna ko'lga borib tushishadi, yana balandlikka chiqib Tulpor ko'lgacha borishadi. Arashan ko'llar tizimi bu respublikamizdagi tog' ko'llari tizimini alohida bir bo'g'ini deb atasak bo'ladi. Sababi ularning vujudga kelishi respublikamizdagi boshqa ko'llarning vujudga kelishiga ko'ra turlari bilan hamohang bog'liq. Arashansoy havzasidagi 4 ta ko'l mavjud bo'lib, bularning aksariyati maydoni hamda chuqurligiga ko'ra respublikamizdagi boshqa ko'llardan ajralib turadi. Bu ko'llarning ikkitasi Marena ko'llari hisoblanadi, ya'ni eng yuqori qismda joylashgan kichik va katta Arashan ko'llari
vujudga kelishiga ko'ra Mariana hamda Ozan ko'llari tipiga kiritiladi. Xo'jarashan hamda Arashan ko'llari esa To'g'on ko'llar sirasiga kiritiladi. Bu ko'llarning aksariyati Arashan soy vodiysini yon atrofdagi tog' tizmalaridan hosil bo'lgan surilmalar to'sib qolish natijasida vujudga kelgan, ya'ni daryo o'zani tog' ko'chish natijasida to'sib qolingan, shu sababli ham aynan mana shu tipga mansub ko'llar sirasiga kiradi. Ko'llarning nomlanishi ham o'ziga xos tarixga ega. Ularning har birining alohida xususiyatlari va ta'rifi bor desak mubolag'a bo'lmaydi. Hatto suvning tarkibi va hosil bo'lish sababi ham turlicha. Hududi nihoyatda katta, bir necha o'nlab gektar yer maydonidan iborat bo'ladi. Endi iqlimi juda ham qiziq. Masalan, siz Arashan bobo hududiga kirayotganingizda, agar shu yozda borayotgan bo'lsangiz, mana yoz paytida Toshkentdan chiqib ketdingiz. Lekin siz o'sha Arashan bobo ziyoratgohiga hududiga kirganingizda siz go'yoki bahor faslini kutib olganday bo'lasiz. Biroz yurgandan keyin uzun ko'lga borganingizdan keyin bir kuz nafasi keladi. Agar tulpor ko'lga piyoda borasiz, taxminan shu 1 soat atrofida vaqt ketadi tepaga chiqishga. Baland albatta, tulpor ko'lga borsangiz, u yerda atrofi masalan oppoq qor. Tulpor ko'l bu 4 ko'lning sardori. Uning nomi ham ayni shu mavqega mosdik. Bunga yetib borish ham boshqalariga qaraganda biroz mushkulroq. Yana bir qiziq narsasi shuki, masalan, tulpor ko'liga biron bitta buloq suv tushmaydi va tashqariga oqib chiqmaydi. Lekin suv sathi bir xil turadi. Hech qachon kamaymaydi, ko'paymaydi. U haqida xalq orasida afsona yu rivoyatlar talaygina. Qadim zamonlar yurtga düşman bastırıp kelmoqda. Odamlar qo'rquvda qolgan. Buning ustiga qoramonlar va uy hayvonlari, xususan otlar orasida yuqumli kasallik tarqalgan pallalar. Düşman esa kundan-kun yaqinlashar edi. Yo'l-yo'lakay ularning qozonayotgan g'alabalari haqidagi xabarlar xalq ko'ngliga battar g'ulg'ula solmoqda edi. Shunda botir jangchilardan bir nechtasi tog'ga chiqishga va u yerdagi yaylovlardan ot topib kelib qo'shinni qurollantirishga qaror qilishadi. Bir necha kun yo'l yurib, ko'p mashaqqat chekib tulpor ko'lning yoniga yetib kelishadi. Shu yerda ular xudodan yolvorib, mushkullarini oson qilishini so'rab tiz cho'kishadi. Boshlari sajdada turgan mahal ko'l suvlari birdan harakatga keladi va undan asov otlar chiqib kelishadi. Ular shunday baquvvat va tezkor edilarki, botirlar hayron va lol qoladilar. Ular otlarni minib, yana bir qancha otni yetaklab, shahar mudofasiga otlanadilar. Tulpor ko'lning otlari bilan yanada kuchga to'lgan qo'shin dushmanni mardonavor kutib oladi va jangda taslim qiladi. Otlarning bemisil harakatlari raqib askarlarini sarosimaga soladi. Ular jang so'ngida tumtaraqay bo'lib, ortlariga qaramay qochadilar. Yurtga ozodlik tuhfa etgan otlar esa yana o'z makonlariga qaytib ketadilar. Ammo ularning ovozasi mag'ribdan mashriqqa qadar yetadi va tillarda doston bo'ladi. Bu o'sha uchar otlar yoki butun dunyoga dovon otlari nomi bilan mashhur bo'lgan tulporlardir balki. Havo yaxshi bo'lsa, bulutli bo'lmasa, quyoshli kunda tulpor ko'liga uzoq tikilib qarab tursangiz, bir necha daqiqadan keyin haqiqatan suvni ko'rishingiz, o'sha mana shu suvni tashqarisida juda ham bir chiroyli otning ko'rinishi rasmi paydo bo'ladi. Biz o'zimiz ham buni kuzatganmiz. Arashonda ko'llar soni o'zgarib turadi. Chunki yog'in ko'p paytlarida bir nechta yangi ko'llar ham paydo bo'lib, so'ng yo'qolib ketishi mumkin. Tulpor ko'ldan tashqari doimiy turadiganlari esa quyidagilar.
Eng kichkinasi Issiq buloq yonida joylashgan Xo'ja Arashon deb ataladi. Uning ortidan tosh o'zanda deyarli 1 chaqirimga cho'zilgan uzun ko'l joylashgan. Agar uning o'ng qirg'og'idan 200 metrga yuqoriga ko'tarilsa, deyarli to'g'ri geometrik shaklga ega bo'lgan yumaloq ko'lga ko'zingiz tushadi. Ular xalq orasida yana bir qancha nomlar bilan ham ataladi. Yuqoridagi katta Arashon ko'lida, ko'li bo'ylarida past bo'yli o'tosimliklarni hamda qoya toshlarni uchratish mumkin. Yilning ko'p davrida bu hudud, ayniqsa ko'llar atrofi qor va muzlardan iborat bo'lib turadi. Mana shu qor va muzlarning erishi ham ko'llar tizimini yil davomida suv bilan ta'minlashda juda muhim ahamiyatga ega. Eng quyida pastda joylashgan Arashon ko'li suvi esa yil davomida o'zgarib turadi. Ayniqsa yilning issiq fasli boshlanishi bilan bu ko'l asta-sekin quriy boshlaydi. Bu holat respublikamizdagi ko'plab tog' ko'llari uchun xos bo'lgan xususiyat hisoblanadi. Ya'ni ularning maydoni hamda chuqurligi juda qisqa bo'lganligi sababli yilning issiq davrida bug'lanish kuchayib ketadi. Hamda ular ko'pchiligi qurib qoladi. Mana shu pallada sayohatimiz yo'nalishini tog'ning narigi tomoniga qarab yo'naltiramiz. Ziyoratgoh nomi Chiroq tosh. U Bo'stonliq tumanida, Takayong'oq va Piskom qishloqlari oralig'idagi Jovjurek qishlog'ida joylashgan. U Zardushtiylik zamonlaridan bizga qadar yetib kelayotgan maskanlardan biri. Hozirgi kunda bu ziyoratgohga yaqin atrofdagi qishloqlardan ko'plab odamlar ziyoratga kelishadi. Jonliqlar so'yib, dardlariga darmon, ishlariga rivoj so'rab duo qilishadi. Takayong'oq qishlog'ining geografik joylashuvi o'ziga xos. U past baland tepaliklar orasidagi yirik tekislik ustida joylashgan. Sersuv va daraxtlarga boy qishloq. Nomlanishi ham tabiat bilan hamohang ekanligidan darak berayotgandek go'yo. Mana Takayong naryadan archa o'sib turibdi-ku. Shuni archani asli tosh yalaq deb qo'yamiz, yalaq. Yalaq degan so'z takalar shu yerda yotar ekanda toshlarning ichida tuzi bor toshlar bo'ladi-da. Shuni yalab takalar yotar ekan. Shu takami? Takayongda yong'oq ko'p. Mana ko'rdingizmi? Beryoqda yong'oq, naryoqda yong'oq, mana Qurolbekning uyining oldida yong'oq to'qilib bo'lgan. Oqta 1-5-10 odam yer tekis yerga uni qo'ymagan agroz ekanda tukur yerda yashashgan. Ana shunda ular aytadi, oldin qariyalar, mana Nurimbet akan akamiz bor, shuni Ahmad degan qariyasi bo'lar edi. Shuni aytishmoyicha 80-90 ga yaqinda qaytib bo'ldi. Shu qishda bir 4-5 qop yong'oqni terib olar ekanda yeb turishga. Ana yong'oq sotishga uzoqda. Mashina yo'q bo'lmagan, eshak bilan uzoq olib borish. Shu yong'oq terib olar ekan, shu yong'oqni qo'ydan. Qizlashibdan yong'oqni kechib yurardik deb aytadi dedi shu qariya. Ana shu taka naryoqda yaloq degan yerimiz yaloq. Ana takalar yotadi. Bu yerda yong'oq, taka yong'oq degan ot kelib chiqadi. Bu yong'oq turusida Takayong'oq degan otini eshitib, buni Amanqul biladi. Mandan To'chiyev degan odam kelgan. Esingizda bormi? Mandan To'chiyev degan Toshkentdan keldi. Bu vaqtda biologiya ilmining kandidati edi. Yong'oq shunosi. Shu bizning qishloqning oti Takayong'oq. Gönce Jovjurek deb ataladı. Onu haligi tepada aytganda elecek ham aytib ketdi tarixini. Bu Chiroq tosh biz uchun avliya sinadigan joy. Endi mana shu Chiroq tosh bo'yicha men qisqacha bir o'zimni ayimdan eshitgan gaplarni aytib berishni to'g'ri ko'rdim. Bizlar ota bobolarimiz mana shu yoqda yashagandan keyin mana shu Jovjurekda ham yashagan ekan. Biz tug'ilmasdan oldin oyim aytar edi shu Jovjurekda turar edik. Bu endi chamamda 40-50 yillari yo'q. Qishloqning qulay geografik o'rinda joylashganining yana bir isboti sifatida
Bugungi kunda bu yerda sayyohlarga xizmat ko'rsatish sohasining rivojlanib borayotganligini ham ko'rsatish mumkin. So'nggi yillarda sayyohlarning eng sevimli maskanlaridan biriga aylangan Urungach va Bodak ko'llari ham taka yong'oqqa yaqin. Hozirda bu yerda hamma nima bilandir band. Kimdir sayyohlarga yo'lboshchilik qilsa, boshqa biri mehmonxona tashkil qilgan deydi qishloqliklardan biri. Toshkent viloyatining diqqatga sazovor joylarini orasida juda ko'plab bir e'tibordan chetda qolib ketgan, madaniy meros ro'yxatiga kiritilmagan bir joylar borki, insonni hayratga soladi. Masalan, Bo'stonliq tumanining Piskon qishlog'iga yaqin Jovjirak qishlog'ida Chiroqtosh deb nomlangan bir ziyoratgoh joy bor. U madaniy meros ro'yxatiga ham kiritilmagan, lekin shu yerga shu mahalliy aholi, keyin shu joyni biladigan ba'zi bir yo'lovchilar, shu yerdan doimiy o'tib yuradigan insonlar kirib ziyorat qilib, tilovatlar qilishadi. Shu yer ham albatta bir obod maskanga aylantirilib, kelajakda ziyoratchilar uchun bir yaxshi bir manzil bo'ladi degan umiddamiz. Aytayotgan hozirgi nimamiz mana shu Chiroqtosh qabristoni ham Chiroqtosh ziyoratgohi bo'lib hisoblanadi. Bu yerga O'zbekistonning turli hududlaridan kelib ziyorat qilib ketishadi. Mening aytmoqchi bo'lganim, mana hozir turizmga, ekoturizmga katta nimalar bo'linyapti. Hozir oxirgi paytlarda bu tashrif buyuruvchilar ko'p kelyapti. Aytadigan bo'lsak, mana o'zimizning Urungach ko'lida Nefritiy ozera deydi. Bizning eshitishimiz bo'yicha kamdan kam topiladigan ko'llardan ekan. Buna chet ellardan ham kelyapti. Aytayotganimiz mana bu Badiksay ko'liga sharoiti kelganlar Piskon ko'prigi orqali o'tib boriladi. Oboradigan odamlar bizdan buyoqdan ot bilan borib yerda kutib oladida, keyin ot bilan dalshoq tushib ketishadi. O'zimizda mana bu Takanoda ham hozir shu turizm bo'yicha uylarda mehmonxona qurilib, shu kelayotgan turistlarga xizmat ko'rsatishga harakat qilinyapti. Barlik shart-sharoitlar qilinyapti hozir. Chiroqtosh ziyoratgohi Piskom daryosining o'ng sohilida, baland tepalik ustida joylashgan. Yonida bir tutam daraxtlar bor. Daryoning narigi qirg'og'ida Chaqmoq toshning ro'parasida o'tgan asrning 80-chi yillarida arxeologlar tomonidan qalin daraxtzorlar orasida qazishma ishlari olib borilganida ko'plab odam suyaklari, qoldiqlari topilgan ekan. Endi men aytadiganim bu yerda biz men o'zim hayron qolganim, men bu yerda qayloq degan yerimizda mazar bo'lganda, shu mazarda odamning kallasi suyaklari chiqqan. Shu kallasi suyaklarini bir-biriga ana sari jiz bilan biriktirganda shunga qaraganda shu odamlarning kallasini qaraganda shu oldin odamning kallasi ham operatsiya yasagan deb odam xayr qilasiz. Shu ana Chavjivar degan shaharda odam ko'p bo'lgan. Oldin bizning ota-bobolarimiz aytgan bo'yicha bozorga bir oq otni o'zidan 500 ot tushar edi degan anog'ular aytadi odamlar, qariyalar aytib ketgan. Shu katta shahar bo'lgan bu yerda. Bu narsa nimani anglatadi? Zaminimizda ilm-fanning yuqori nuqtalarini zabt etgan allomalar ko'plab yashab o'tganlar. Xususan tibbiyot ilmi ham bizning yurtda rivoj topgan soha hisoblanadi. Balki o'sha zamonlarda ham dastlabki jarrohlik amaliyotlari bizda o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Chiroqtosh ziyoratgohi haqida xalq orasida ko'plab rivoyatlar yuradi. Ulardan birida aytilishicha, qadimda yurtda ikki mashhur pahlavon bo'lgan ekan. Ular har sohada o'zaro raqobatlashar, xalq ham kerak bo'lsa ikkiga bo'linib, ularga muxlislik qilar ekan. Bir kuni Chiroqtosh zilzila oqibatida biroz joyidan siljib, yonidagi buloq ko'zini to'sib qoladi. Shunda ikki pahlavon shu yerga yetib kelishadi va toshni kim ko'tarishi borasida bahs boylashadi. Birinchi polvon harakat qilib ko'radi, bo'lmaydi. Ikkinchi polvon uning ustidan kulib toshga yaqinlashadi, lekin u ham toshni joyidan qo'zg'ata olmaydi. Shunda qishloq oqsoqollaridan biri ularga toshni birgalikda ko'tarib ko'rishni taklif etadi.
ular rozi bo'lishadi va toshni bir urinishda joyidan qo'zg'atishadi. Shundan so'ng ular tushunadilarki, bir millatning ikki pahlavoni birgalikda harakat qilsa, xalqqa ko'proq foydasi tegadi. Shundan so'ng ular birlashib, umrlarining so'ngiga qadar xalq xizmatida bo'lishibdi. Demakki, bu tosh nafaqat ziyorat qilish obyekti, balki do'stlik, birlik, birdamlik ramzi hisoblanadi. Bizda odam uylangandan keyin bolalari turmagan, tug'ilgan ikkitasi Qatardan shu qochib ketgan. Keyin bir kishiga uchrashib qoldim dedi, oyim aytadi, "Bu kishi menga maslahat berdi" dedi. "Shu uyingizni oldida bir avliyo bor ekan. Siz ziyorat qiling shu uyingizni oldidagi. U qaqaras mana shu chiroqtoj bo'lgan ekan." Oyim Xudodan tilab dedi, "3 kun ziyorat qildim mana shu chiroqtojga" dedi. Qaynanasi bilan birga. Undan keyin aradan ancha vaqt o'tdi dedi, "Bir kuni tush ko'rdim" dedi. Shunda mana shu hozir ko'prik mana u tepada bo'lgan. Eski ko'prik bor edi dedi. Shunda bir kampir manga dedi, "Haligi iridi man bu ipni, junni irib, paypoq, qo'lqop, shunaqa narsalar to'qiydi. Irilgan mana shunda ip berdi" dedi. "Qizim, mana shuni olgin, kelajakda senga kerak bo'ladi" deb manga berdi. Ko'rgan tushimni qaynanamga aytdim dedi oyim. Qaynanamga aytsam, qaynanam suyunib qoldi dedi, "Xudo senga berar ekan. Nasib qilsa oldida bolali bo'lar ekansan, kelinim. Shu Xudoyni Allohning qulog'iga yetdimi" dedi. Shundan keyin bir yildan keyin man dedi tug'ib shu eng katta ekan sotib oldini shunaqa qilib Xudodan so'rab olganman. Yurtimizda mana shunday chet joylarda qolib ketayotgan ziyoratgohlar talaygina topiladi. Ularni topish, tarixini o'rganish va xalqimiz e'tiboriga havola etish bizning vazifamiz. Tarixning har bir qatrasi biz uchun omonat. Uni bizdan keyingi avlodga yaxshi va chiroyli holatda yetkazish bizning yelkamizdagi asosiy mas'uliyat hisoblanadi. Yana bir narsa, Parkent tumanini mana shu Shampan qishlog'i bilan So'qoq qishloqlarini orasida Said Jahvar G'oziy degan insonni yashab o'tgan insonni poy qadami tekkan degan bir joy bor, milliy ro'yxatga kiritilmagan. Bunday misollarni biz juda ham ko'plab keltirib o'tishimiz mumkin. Lekin mana shunday ko'plab joylar hozirgi kunda bevosita o'rganilyapti, izlanyapti. Madaniy meros boshqarmasining mutaxassislari tomonidan bevosita mana shu sohaga taalluqli bo'lgan mutasaddi insonlar tomonidan o'rganilyapti. Bu jarayonlar kelajakda yana davom etadi. Davom eting, sog' va salomat bo'ling.